Aka? Ha. Ne o'zgarib qolgansiz? O'zgarmaganmi? O'zgargansiz. Menga vaqt ajratmayapsiz, e'tibor bermayapsiz. Menga e'tibor beraman. Очки ngni qara. Короче, bo'pti senga. Islom aka. Baho, tezroq taxlalar. Eski gaplashgan qizimmi? Mehriniso bonu sanmisan? Mehrinisoyu Bonuni o'zi tushunma. Voy. Qizlar nimaga gaplashmayotgan payti chiroyli bo'lib ketaveradi, ha? Futbolkalar nechi pul? 79 mingdan. Arzon ekan a? Ha? Sanga o'xshab. Ha? Ветровка lar 99 mingdan. Arzonligiga qoyil qolyapsizmi? Yo, o'sha paytlar sen bilan qanaqa qilib gaplashganing kimman deb o'ylayapman. Jogger shim shortili 99 mingdan. Kimga olsin?